Malika iftorlikka pitsa yegisi kelyapti ekan, pitsa pishirib bering dedi. Mana 3ta bolam turdi. Musorlarni yig'ishtirdim, keyin video qilaman. Polni video oldim. Mana qor erisa bag'i qolgan joylarini yig'ishtiraman. Да, Язик? Скажи всем привет. Ты что это одел, грязная обувь? Сними! Сними, грязный! Ну! Botinkani yechib olsam, arillab yig'layapti menga konsert qo'yib. Где носок? Иди носок одень. Pitsa pishirishda davom etaman. Tentak bo'lib qolaman yaqinga.